Hurmatli obunachilar, Nexia 2-miz ko'rishingiz mumkin. 1.6 motor 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, kraskalari top-toza, egalaridan dehqonchilik mashina, balonlarimiz yangi, 1.6 motor. Mashetda mana Krylov 3-ida bilinar bilinmas rex topkasi bor. 54 000 kilometr yurgan mashinamiz. Mana oldi holatlarni ko'rishingiz mumkin. Balonlarımız ham yangi holatda 1.6 tonirovkalari qilib qo'yilgan. Dehqonchilik eng qizig'i. Gazi 100 talik, 100 talik gazi bor. Xo'p. O'zini zavodskiy holaticha turibdi. Lux 5 konditsioner mashina. Xo'p, eshik holatimiz, ichki salonlarimiz ko'rishingiz mumkin, sidina holatimiz bar qo'yilgan, rul holatimiz. Hozir sizlarga men bir tablosini yoqib ko'rsataman. Hoppa. 54 000 700 kilometr yurgan mashina. İçki salon qismlarini mana o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Hop, arqani ochamiz. Mashinani bemalol teshirib, minib ko'rib olinadi. Bexijolat. Mana akalar. Arqa salonlarimiz. Hop. Qozonlari mana. Zapaskasi yo'q-a? Yo'q, zapaskani arabaga ishlatardik. Ha, arabaga ishlatibdi. Xo'p, chirimapti ham mana arqalari ham. Gaz 100 talik temir. Yangi balon yangi. Yangi. Xo'p, akalar. Mana arqa holatlari, motorlarni bir ko'rsataya sizlarga. Motor holatiga keladigan bo'lsak, motor 1.6, rasxoti yo'q, xolisa tiniq. Hozir sizlarga aptolni ko'rsataman. 1.6 motor, gazimiz bor, akkumulyator yangi bosib bo'lgan. Xo'p, bir kun bo'ldi bosilganiga. Zubchatilardan yangilab qo'ydik nashijitni. Ha, zubchati qolgan haligi bir ikkita narsalarini ham yangilab qo'yildi. Xo'p, mana yorilgan joylari ham yo'q, u mashina turgan mashina ekan. To'g'rirog'i o'zim ham qiziqib oldim u mashinaga. Adresi ham qiziq, Mustang uzdi mahallasida o'zi. O'zim mahallamda. Hozir mana Abdulni ko'ringlar-da mana. Rangi ham hattoki mana ko'rinmayapti ham. Ayni edi singari. Motor toza-da, aka. Shuni hisobiga. 2014-yilda ishlab chiqarilgan mashina akalar. Xo'p. 8200 dollar kami bormi aka? Tushib beramiz. Tushib beriladi, xudo xolasa. Faqat naqdmi? Naqd puliga. Faqat naqd. Xo'p, manzil shu Asaka Anjon yo'nalishida bemalol aloqaga chiqa olasizlar. 8200 dollar tushib beramiz deyshyapti. Mashetda rex topkasi bor ekan, bilinar bilinmas. Qolgan joylari lekin top-toza qoligan. Top-toza ekan. Mana ko'ringlar mashinani. Bemalol aloqaga chiqamiz. Qaysi nomerga aloqaga chiqasan aka? Yo, menga ko'p bo'ladi anaqa telefon. 93lik 256 1772 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Xo'p, kelishtirib beriladi dehqonchilik mashina. Mana arqalarini ham ko'rsatasizlar.